Qiyomatning alomatlari ilmning ko'tarilishi, jaholatning ko'payishi, zinoning ko'payishi, aroqxo'rlik ko'payishi, erkaklarning kamayib, ayollarning ko'payib ketishi. Hatto 50 ta ayolga bitta nazoratchi erkak bo'lib qoladi deganlar. Ko'tarilishi, johillik, jaholatning ko'payishi, zinoni ko'payishi, aroqxo'rlik, erkaklar ozib, ayollarning ko'payib ketishi. 50 ta ayolga bitta erkak qoladi deyapti. Yana bir hadis o'qiymiz. Abu Hurayra roziyallohu anhudan payg'ambarimiz aytadilar: "Iza duyatil amanatu fantadris sa'a." Agar omonatlar zoyi bo'lsa, qiyomatni kutaver. Qola kayfa idoatuha ya Rasululloh? Omonatlarning zoyi bo'lishi qanaqa bo'ladi ya Rasululloh? Qola iza usnidal amru ila g'ayri ahlihi fantadris sa'a. Agar ish o'zining egasi emas bo'lgan odamlarga topshirilsa, noqobil, noloyiq odamlarning qo'lida mana shu